Bir ayol millioner erkakni pullarga uchib turmushga chiqqanda. Lekin eri olamdan o'tgach uni qoyilmaqom syurpriz kutardi. Hammaga salom. Siz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilmoqdasiz. Bugungi so'zlab beradigan voqea Alp tog'lari bag'rida sodir bo'lgan. Bu yerda Marcel Ampul ismli kishi yashardi. U juda ham oddiy hayot tarzini xush ko'radi. Uning uyida suv hamda elektr toki ham yo'q edi. Lekin uni bir necha gektar yer maydoni bor edi. Bu yerlar sayyohlarni keti uzilmaydigan joylarda joylashgandi. Bu yerlarni har bir kvadrat metr oltinga teng baholanardi. Bizning hamkorimiz sog'savdo.ru internet markazini sizlarga Ramazon oyiga bepul dostavka va aksiyalarini e'lon qiladi. Agarda sizda soch soqolingizdan muammo bo'ladigan bo'lsa yoki silmoqchi bo'lsangiz, tanadagi oq tog'lardan butunlay xalos bo'lmoqchi bo'lsangiz, gijja muammosidan bir zumda xalos bo'lmoqchi bo'lsangiz yoki tez simirib presslaringizni chiqarmoqchi bo'lsangiz, sizlarga sog'savdo.ru internet markazini tavsiya qilaman. Ekranda ko'rib turgan telefon raqamingiz orqali bemalol telefon qilib zakaz qilishingiz mumkin. Shoshiling, bizda aksiya ketmoqda. Lekin Mardelni pul umuman qiziqtirmasdi, shuning uchun ham u yerlarni sotish haqida o'ylamasdi ham. Uni ko'rganlar uni millioner ekaniga shubha bilan qarardi. U o'z boyligini oilasi va yaqinlari bilan baham ko'rardi. U o'z yerlarida bir nechta uy qurdi va bu uylarni oilasi a'zolariga yashab turish uchun berdi. 2010-yil Marcel hayotiga Sandrina ismli ayol kirib keldi. U ko'chmas mulk savdosi agenti bo'lib ishlardi. U Marselga yerlarni sotib olmoqchi ekanini aytadi. Marcel bu taklifni rad etadi, lekin ayol ayyorona yo'l tutadi va Marselni kechki ovqatga taklif qiladi. Bu uchrashuvdan keyin ular o'rtasida iliq munosabatlar paydo bo'ladi. Ular yoshi orasidagi farq 27 yoshni tashkil qilardi. Ularni ko'rganlar bu ayolni Marselning pullarini ko'zlab yurganini ta'kidlashardi. Lekin hamma Marcel Sandrani uchratgandan beri ancha quvnoq bo'lib qolganini ta'kidlardi. Oradan bir yil o'tib ular turmush qurishdi. Ularning to'yi Pyusenper qishlog'ida bo'lib o'tdi. Qishloqdagilar bir-birlarini juda yaxshi tanishardi. To'yga ko'pchilik keldi. To'yda kelin qimmatbaho ko'ylakda o'tirardi. Marcel esa eski kiyimda, sochlari to'zigan holda kirib keldi. Ko'pchilik mehmonlar bu to'yni unchalik ma'qullashmasdi. Ularning hammasi Sandrin Marselning pullari va yerlar uchun turmushga chiqayotganini bilishardi. Sandringa esa bu hol umuman yoqmasdi. Odamlarning gaplari uning yuragiga og'ir botardi. To'ydan keyin mishmishlar yanada avj oldi. Negaki Sandrin Parijga ketganda, Marsel esa qishloqda qolgandi. Ular deyarli bir-birlarini ko'rishmasdi. Oradan bir yil o'tib, Marcel, Sandrin va ularning ikki do'sti avtohalokatga uchradi. Noma'lum sababga ko'ra haydovchi boshqaruvni yo'qotib, boshqa bir mashinaga borib uriladi. Marcel halok bo'ldi. Sandrin va uning do'stlari esa tirik qoladi. Bu voqeadan keyin Sandrin avtohalokatni atayin uyushtirgan degan mishmishlar tarqaldi. Lekin Sandrin Marcelni dafn marosimida yig'ladi. U Marcelni yagona merosxo'ri ekanini aytdi. U Marcelni qarindoshlari yashayotgan uyni tortib olmoqchi bo'lib turgan bir paytda bir voqea sodir bo'ldi. Bu voqea hamma narsalarni boshqa tarafga burib yubordi. Ma'lum bo'lishicha avtohalokatdan sal oldinroq Marcel meros xati yozib qoldirgan ekan. U bu xatda hamma pullari va uylarini qarindoshlarga vasiyat qilib qoldirgandi. Sandringa esa hech narsa yozilmagandi. Marcel oxiri yaqinlarining gaplariga quloq tutib, uni merosdan mahrum qilgan ekan. Jahli chiqqan Sandrin meros xatini qalbaki deb aytadi va sudga ariza beradi. 2016-yili bo'lib o'tgan sud natijalariga ko'ra xat haqiqiy deb tan olindi. Bu voqeadan keyin Sandrin juda qattiq siqiladi va yig'lab yuboradi. Shuni unutmaslik kerakki, tabassum va shirin so'zlar har doim ham haqiqiy bo'lavermaydi. Gohida yaqin do'st va qarindoshlarimizning maslahatlarini ham inobatga olib turishning zarari yo'q. Videoni oxirigacha ko'rganingizda minnatdormiz. Videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Xayr.